Balkondan chiqib devorga tomosha qilar ekansiz-da. Kerak bo'lsa, yo'lingni topib yurib ol, asparini qilib qo'y deymiz. Yangicha stil shekilli bu. Ha, sutun bo'lsa shunaqa bo'lsa-da, derazadan chiqib balkonga sakrab sigaret chekkan ichib ketaverar ekan. Qo'lingdan kelsa pulingni ichib ol degan bankomat ekan. Biz nogironlarga sharoit qilib berdik, qolgan nogironlar problemasi. Boshda kamazdan ko'rsangiz bunaqa xunuk kelmaydi boru. Travmatolog qurdirgan shekilli bo'yicha. Oldin zina qo'yib, keyin ko'prik qilishning nima foydasi bor ekan? Noshukur bo'lmang, зато balkoningiz bor. U projektorlar kim xafa qildi teskari qarab olish. Зато turbani beatut olib o'tibdi. Poyezd yo'lini topib yursin o'zini problemasi. Zinaga chirib eshitdimi? Hatto stolbalarim qariganda inja qo'pollar shekilli. Titrashgani ikki odam kulib kelishganmi? Kolizey minorasidan ilhomlangan ustalar. Qaysi biri birinchi qurilgan ekan? Дух ingizda chiqib ol degan zina ekan. Bu joyda santexnik o'zini ham yo'qotib qo'ysa kerak. Mana uni talant desa bo'ladi. Qamoqxonadagi jazolash kachiligi shekilli. Mana talantu, mana talant. Педучилище ni bitirgan hafta birinchi ishi. Direktor bizga farqi yo'q degan ekan, temir yo'lchilar bizga ham farqi yo'q debdi. Santexnik akamiz kanalizatsiyaga ham debdi. Tunugani ham qog'oz qirqqandek qilishibdi o'zi ham.